ham yashab turib ham biznes qilaman deydiganlar uchun ideal obyektimiz chiqdi. 625 sotixli hovli o'zini birinchi qavati noturar qilingan. Xohlasanglar bo'ldi. Do'kon, magazin yoki yana shunga o'xshagan xizmat ko'rsatish qilib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Yo'lni yuzda joylashgan. Shunda Eshon Guzar City dan kelurishimizni Bek Baraka Novostroykasini ro'parasida joylashgan hovlimizni oldi tarafida o'zini parkovka uchun sharoitlari qilingan va bu yon tarafdan podvalimizga tushirishimizni kirish vhodnoy darvozamiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Shunda hovlimizga kirib kelishimizni bilan hovlimizni oxirigacha bemalol mashina qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni mashina qo'yishdan umuman muammo bo'lmaydi. 6 ta, 7 ta mashina xonadonimizni ichiga kiradi. Bu yerdan uyimizni ichiga kirish, podvalimizga tushirishimizni hovlimizni ichi tarafdan ham qilingan va o'rtada mana mana shunaqa chiroyli zilonna zonamizni qilingan. Mevali daraxtlari ham ekilgan, ko'rayotganingizdek, hovlimizni shunaqa katta, oldi tarafda o'zini 4 qavatli binosi. Podval 1-chi, 2-chi va 3-chi mansardning qavatimizi. Hovlimizni pastki qismida bo'lsa, bu yerda yozda o'tiradigan tapchanimiz qo'yilgan. Navesimizdan tegi bemalol stol stul ham qo'yib yuborsanglar bo'ladi va bu yozgi oshxonamiz. Yozgi oshxonamizda barbekyu zona, gaz qo'yish uchun sharoit, o'choq qozonlari qilingan. O'sha etib o'tganimizdek ham hovli tarafdan ham uyimizning ichkarisi tarafdan chiqiladi. Shunda xonadonimizga chiqishimizi bilan o'rtada katta hovlimizni qoldirilgan. Bu yerda hovlimizni bemalol bir yo tarafini stol stul zona, bir yo tarafini mana shu divanni zona qilib bemalol foydalansanglar bo'ladi va chiqib kelishimizi bilan shunda o'ng qo'limizda bo'lsa bu yerda oshxonamizni joylashgan. Oshxonamizda bemalol ovqat tayyorlab turib, shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan sharoitlari bor. O'zini fistroyni mana mana shunaqa chiroyli mebellari ham qilingan. Albatta, remontni 1dan 10 gacha baholab ketishni unutmanglar. Keyingi xonamizni bo'lsin, shunda oshxonadan chiqqanimizda o'ng qo'limizda bitta katta zalimizni joylashgan. Ko'rayotganingizdek mana mana shunaqa katta zal, albatta qilingan remontni 70-80% ga chiroyli ko'rsatadigan narsa bu mebel. Mana mebellarimizni qo'yilganda remontimiz juda chiroyli ochilgan. Keyingi xonamizni shunda chiqqanimizda bu yerda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalni o'zini ichida sanuzel bilan va bu xonamizni yonida bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Endi kimga qanaqa xohlasanglar kabinet, ya'ni misol uchun uyda ishlaydigan akalarimiz bo'lsa, bu xonamizni kabinet sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Ham chiroyli balkon deb ham hisoblasak bo'ladi bu ko'chadan chiqurishimizni. Mana ko'rayotganingizdek hovlimizni ko'rinishi tepa tarafdan va shunda kirib kelishimiz bilan mana kirib kelaverish bo'yapti. Bu yerda o'zini domofonlari o'rnatilgan va shunda yonida bo'lsa bu yerda obshi sanuzelimiz joylashgan. En tepa qavatimiz mansardning qavat. Bu qavatga chiqishimiz bilan bitta katta hovlimiz joylashgan, ya'ni oilaviy pavsidnevniy o'tiradigan joy. Undan tashqari bu yerda oshxonamiz ham bor, ya'ni ikkita oila bemalol yashasa bo'ladigan hamma sharoitlari qilingan. Bu bitta oshxona va undan tashqari 5 ta polnotsenniy xona va 2 ta razdelniy sanuzellarimiz en tepa qavatimizda joylashgan. 625 sotix bino 750 kvadrat o'zini tayyor biznesi bilan ham desek bo'ladi. Sotilyapti bu obyekt, bizni reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalarini telefon nomerlarini videomizni opisaniyasida yozib qoldiramiz. Ya'ni videoni opisaniyasiga bossanglar, u yerda hamma parametrlari va egalarini telefon raqamlari yozilgan bo'ladi. Bizni reklama qilib berdik. O'tayotgan kuningizlar xayrli va barokatli o'tsin. Bizani nomimizdan bemalol joyi egalariga murojaat qurasizlar.